Assalomu alaykum azizlarim. Xalq tabobati ko'rsatuv ijodkorlarining Andijonga qilgan xizmat safari davom etadi. Anglaganingizdek, biz Asaka tumanida joylashgan o'sha mashhur cho'ntak choyxonasidamiz. Ya'ni bu galgi dasturimiz Asakalik mashhur tabib faoliyati haqida bo'ladi. Agar ko'rsatuvlarimizdagi qiziqarli va foydali ma'lumotlar siz uchun ham qiziq bo'lsa, bizni kuzatishda davom eting. Tabiat zaminimizda o'sadigan har bir giyohni asrlar davomida sayqallab keladi. Jonli mavjudot borki, kasal bo'lishi, qaysidir dardga chalinishi tabiiy hol albatta. Biz insonlar esa ana shunday sinovlar, ya'ni kasalliklar bilan kurashib, ulardan munosib o'ta olishimiz darkor. Bu borada tabiiy giyohlar yordamida davolanish o'zining qadimiy an'analariga egadir. Bu galgi dasturimizda so'z yuritadiganimiz andijonlik tabiblar sulolasining vakillari ham aynan fitoterapiya, ya'ni dorivor o'tlar yordamida kasalliklarni davolashadi. Yosh bo'lishingizga qaramasdan bugungi kunda tabib sifatida tanilib ulgurgansiz. Ko'pchilikni dardiga darmon bo'layapsiz. O'zi boshlanishi qanday bo'lgan tabobatga qadam? Tabobatga kirib kelishimiz asli sabablari Sadriddin ota bizni bobomiz bo'ladi. O kishi kim bo'lganlar? Bu kishi tabib bo'lganlar. Bolalikdan mana shu faoliyat ustida ancha ilm kesib, faoliyat yuritib, tajriba orttirib, mana shu sohada bilgan ilmlarini bizga ulashgan kishi bobomiz bo'ladi, ustozimiz. Mana shu sohaga qiziqtirib, jalb qilib, ilm o'rgatib, peshob tahlillarini o'rgatib, tashxis qo'yishlarini o'rgatib, dorilarda mizojlari, bemorlarda mizojlari, kasalliklarda kelib chiqish sabablari, xil ta'limoti, mizoj ta'limoti, unsur ta'limoti haqida ma'lumotlar berib, ilmga targ'ib kelgan. Kelgan bu kishi. Endi biz asosan bu sohaga 5-6 yoshdan qadam qo'yganmiz. Bolalik chog'imizdan bog'ma-bog', tog'ma-tog' bu kishi o'zlarini yonida olib yurardilar. Mana bu giyoh, bu kasallikka dori, mana bu narsaga berib bo'lmaydi. Falon dori bunday kasallikka muolaja qilinadi, bu narsalarga mumkin emas degan o'sha qoidalar bilan bizlarni tushuntirib, tanishtirib, ulg'aytirgan. Vaqtlar o'tdi, o'qishlarga kirdik. Bu sohaga yana ham qiziqishlarimiz uyg'ondi. Demak, oliy ta'limda ham o'qidingizmi? O'zi umuman o'qiyapmiz. Qayerda? Medin institutida. Demak, institut. Faqat tabobat emas, rasmiy tibbiyotni ham o'rganyapsiz. Albatta. Sababi tibbiyot bilan tabobat yonma-yon ikkisi ham kerak. Albatta. Birini tanlab, birini chetga surolmaymiz. Ikki qanot ekalasiz. Ikkisiga ham muhtojmiz albatta. Bobomiz katta ustozlarimiz bo'lgan, o'g'illari bor. Ismi Omonulloh bu kishi. Bu kishi hozir haj safarida bo'lganligi uchun o'zlari yo'q hozirgi kunda. Lekin bu yerdagi tabobat maskanini bosh tabibi ular hisoblanadi. Ha, albatta. Hozirgi kunda bosh tabib bu kishi. Bizlar o'sha ham shogirdlar, ham yordamchilar. Biz o'zimiz ham bu narsani 20 yillikka yaqin tajribamiz bor, 15 yildan ortiqroq. Aytyapmiz-ku, bolalikdan bu narsa ilmni ichida katta bo'lganmiz, tajribani ichida katta bo'lganmiz. Shuning sababidan bobomlar, akamlar o'zlari bizlarni o'qitib, o'rgatib, tajribada bizlarni sinab, imtihonlardan o'tkazib, kelgan o'sha bemorlarni ko'rib, tashxis qo'yib, muolaja qilishlik holatlariga loyiq deb topgandan keyin bizlarga bu narsani ishonib topshirganlar. Mana ko'rdik jarayonlarni, qabul qilish jarayonlaringizni ko'rdik. Tashxis qo'yish, demak, peshobga qarab qo'yiladimi? Qanday qo'yilishini o'zingiz tushuntirib bera olasizmi? Bizda asosan o'sha peshob tahlili birinchi o'rinda va meditsinskiy apparat qog'ozlar, o'zik qog'oz, tomografiya, qon tahlil, shular orqali ham tashxis qo'yiladi, dori-darmon belgilanadi. Asosan bizda o'sha sidik, ya'ni peshob tahlili kechki va ertalabki peshobni olib kelinadi. O'shani rangi, cho'kmasi, aylanish tizimi, belgilari bor o'ziga xos. Tib qonunlarida bu tizim alohida o'sha bob bor, peshob tahlili yo'nalishi bor. 28 turdagi o'sha tashxis yo'nalishidan biri hisoblanadi. Bu narsa o'sha Ibn Sino bobomizni yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Mana shu yo'nalish bo'yicha tashxis qo'yib, hozirgi kunda faoliyat olib boriladi bizda.
Bilishimizcha juda ko'p bemorlar kelib, davo topib ketishadi. Mana hozir ham ko'rdik. Sizga murojaat qilgan bemorlar ichida men davo topmadim, ta'sir qilmadi giyohlar deganlar ham bo'lganmi? Bo'lishi mumkin. Shuncha yillik tajriba ichida bir ikkita yoki uchta odam shunaqa bo'lgan. Bunga sabab nimada deb o'ylaysiz? Albatta, avvalambor shifo Allohdan. Sababini qilish kerak. Shifo bizning qo'limizda emas. Ilm bo'yicha qoidalar bo'yicha biz ishlaymiz. Bizning vazifamiz shu. İkinci sababi bemor parhezni ushlamasligi. Kimdir o'sha parhezni yaxshi ushlamasligi mumkin. Nimadir yeb qo'yadi, ichib qo'yadi yoki safarda bo'lib qoladi, boshqa bo'ladi yoki bundan tashqari muolaja tartibini oxiriga yetkaza olmasligi mumkin. Boya aytib o'tdik. Bir kurs muolajamiz 3 haftalik, 21 kunlik deb belgilanadi. Bu narsada o'sha imkon doirasida uzluksiz perirefsiz muolaja tartibini olib borilishi kerak. To'y marosimi bo'lib qoladi. Kimdir otasi o'tib qolgan boshqa shunaqangi sabablar bilan muolaja tartibi to'xtab qolishligi yoki uzilib qolishligida natijasida yo'llatgan kasallik to'xtab qoladi. Endi bu kun o'tgandan keyin muolaja tartibi haliga biz dozani hisoblaymiz, kunda emas. Dori aytarlik 50% ta'sir qilgan bo'lishligi mumkin. To'la muolaja tartibi oxiriga yetmagan yoki bemorda ko'yni to'lmagan holat bo'lishligi mumkin, tabiiy holat bu. Bunda avvalambor biz o'sha muolaja tartibini birinchi o'rinda aytamiz. Tartib qoida bo'yicha oxiriga tamom yetkazishlik kerak. Ikkinchi sababi parhezda qat'iy ushlashlik kerak. Sababi nima uchun parhez? Parhezda muayyan bir kasallik o'sha bugungi kunda ularga taqlayotgan narsalarda o'sha kasallikda rivojlanishiga sabab bo'ladigan ozuqalar borligi uchun uni biz taqiqlaymiz. Ma'lum bir muddatga, lechenya davrida albatta. Bizda asosan tabobat yo'nalishi bo'yicha tabiiy giyohlar, xom ashyolardan foydalanilgan holatida ichki kasalliklar davolaniladi. Gijjalar tushirishlik, yosh bolalarda parazitlar, jigar kasalliklari, oshqozon ichak kasalliklari, 12 barmoq yarasi, ichaklardagi yallig'lanishlar, yurak sohadagi muammolar, qon bosim kasalliklari, o't qopi, buyrak siydi yo'li tosh kasalliklari, shu kabi ichki kasalliklar bizda muolaja qilinadi. Bizda tashxis qo'yishlik asosan peshob tahlili, ya'ni siydida rangiga qarab, cho'kmasi, ko'pigi, aylanish tizimi belgilarga asoslangan holatda tashxis qo'yiladi. Mana bu bemorimiz, singlimiz erta bahorda muolaja olgan bizdan. Gijjalarda tushirishlik bo'yicha shikoyat bilan kelgan, gijjalar bezovta qilganlik bo'yicha 20 kunlik muolajadan keyin bularda holati ancha yaxshi. Hozirgi kunda muolaja to'xtagan, lekin bugunga kelib buyrak sohalarida shamollash tufayli belida og'riq bo'lganligini sababidan bugun bizga murojaat qilyapti yana. Shuni bugun tekshirib muolajasini qilyapmiz. Buyragida shamollash belgilari bor. CD'da rangi xiralashib qoladi, loyqalashib qoladi. Tagidagi cho'kmalar esa o'sha buyrakda CD yo'lida to'planayotgan tuzli belgilari bo'ladi. Bu singlimizga o'sha tashxis qo'yilgan yo'nalish bo'yicha dori-darmonlar belgilanadi, yoziladi. Tabiiy giyohlardan tayyorlangan mahsulotlarda keyingi xonada dorixonamiz bor. Mana shu narsa beriladi. Parhez ichilish tartibi, qoidalar o'rgatiladi. Keyin o'sha 21 kunlik muolajadan so'ng bu singlimizni yana bir qayta tekshiruvdan o'tkazamiz. Tabibga maqomni xalq beradi degan gap bejiz aytilmagan. Shu ma'noda biz ham ushbu tabobat markaziga shifo axtarib kelgan insonlarga yuzlandik. Bu kishining dadasi Sadiddin ota Alloh rahmat qilsin. Bu kishi bilan juda muloqotda ko'p bo'lganmiz. Juda Ibn Sino'ni nimalarga ko'p mehr qo'yib, kitoblarini ko'p o'qigan odam. Ko'p suhbatini olasizmi kelib? Aytasizlar, men Allohdan so'rayman, har bir bandaga Alloh o'zi shifo bersin. Meni qo'limda emas hech narsa, faqat Allohning amri bilan bo'ladigan har bir ish. Kechalari Allohdan to'g'ri tahajjud namozlari o'qib, bolam shu narsalarni so'rayman deysizlar. Yoshlari mana salkam 100 ga kirib o'tdilar tog'a. O'g'illari mana bu yerda bitta nabirasi, o'g'li mana shu yerda hammani kelin ketdik nima qilib muloza bilan nima qiladilar. Tabiiy holatda giyohlar bilan insonlarga ko'p manfaat beryapti.
Bu kişi otasını yoldan yürüp, otası kaysi uslubda nima qilib tarbiyalagan bo'lsa, şu uslubni chiroyli o'ziga kasb qilib olganlar. Bularda hali rengi yo'q, o'zi yo'q. Faqat erkak ayolni bovuliga qarab turib diagnoz qo'yadi. Men o'zim shohid bo'lganman-da bunga. Shunaqa narsalarga juda ko'p bular e'tibor beradi. Hayron qolaman. Birog'asi hali taniqlaydi. Toxta, bu nima deyapti? Bir inson bundan bir manfaat topsa bo'lar ekan deydigan narsa bo'lish kerak edi insonda. Biz onamiz rahmatlik 80-chi yildan keyin kelishdi boshlab. Şu 2013 yildan keyin o'tgan. Alhamdulillah, men ham şu 2000-chi yilda bu yerga o'zim nimamga kelib turaman, mulozalarimga. Menda jicha davlina sifatida nimalarim chiqib turadi, qo'qqiz. Yeneki ötte muammolar chiqib qoladi. Jigar. Yeneki bir shamollashda bir buyrak sifatida bir nimalar ko'rinib qoladi. Xudoga shukr, juda bir manfaat katta. Angina sohasida ham, boshqa sohada ham juda manfaat katta. Ayniqsa shamollashlarda juda manfaat katta. Odamlar mana xirillab olib boshqaladi. Bunga juda nimalari juda tabiiy mahsulotlar juda yaxshi foyda qiladi. Asma deydi, sirahoz deb qo'yadi. Juda ko'p kasallar ko'rdim yerda. Hatto serrozdan foydalanyapman degan bolalarni ko'rdim mashinada. Undan tashqari ancha og'ir kasallar to'g'risida hani ayollar bir eng zo'rmanmi, nima deydi, kasali. Ulardan foyda qilganlarni mashinada eshitib ketdik. Bobomiz, buvimiz boshlaganlar, avloddan avlodga o'tib kelayotgan soha bu narsa tabobat bugungi kunda. Boshlanishida avvaliga buvimiz endi aytib beradilar bizga. Bu sohaga tabobatga biroz ishonmaganlar. O'zimizda o'sha qarindoshlarda bemorliklar bo'lgan, biroz murakkabroq. Bu bularni muolaja qilib, tuzalganini ko'rgandan keyin tabobatga qiziqish uyg'ongan. Inson jamiyat rivojlanishi, biror kasbda kamol topishi uchun uning oilasidagi muhit muhim ahamiyatga egadir. Kimsanxon aya Ahmedova ham ushbu tabobat maskanining asoschisi Sadriddin ota bilan har bir qadamida unga yelkadosh bo'ldi. O'zi ham turmush o'rtog'idan soha sirlarini astoydil o'rganib, xalq orasida ayollar tabibi sifatida tanildi. Men o'zim katta chevar edim. Bu yerga kelganimdan keyin tog'es men qilgan kasbni sen ham billalashib qilasan. Bo'lmasam bo'yli oila quraman. Böyle oylada pazarlarımı örgütemem dedi. Bunlar da yaşlı giden tukkan ballarımın hammasını kitapta okutup, tamata alıp yürüp, hammamızı alıp yürüp örgütti. Allah'a şükür. Yani 9'da pazar tiketta kıldık. Hammasını yürüp, cahiladık. Allah'a şükür. Ben özümü okuyanım yok. Dop tikip oturaman takız okurdu. Allah'a şükür bana. Kança kança klinikadan kelganlar mendan so'rab, biz o'qiganmiz, giyoda tanimaymiz. Yo'qlaganmiz. Siz o'qimasdan giyoda tomato yurib o'rganib tanib, shuncha odamni davoladingiz. Biz ham bitta farzandimiz orqasidan shunaqa nimalarga erishdi. Allohim, mana shuncha bolalar bittasi doktorda yotmay, mana yaxshi bo'lib yuribdi. Allohga shukr. Shu yoshga keldim, 73 ga keldim, 74 ga keldim. Allohga shukr. Yuribman. Bugungi kunda hozir o'g'illari omonalloh ekan, haj safaridalar. Tog'amiz endi. Bu kishi bizning ustozlarimiz, katta ustozlarimiz, bobomiz, buvimiz bo'lsa, keyingi o'rinda bugungi kundagi ustozlarimiz bu kishi omonalloh akamlar bo'ladilar. Tushunmagan narsalarimizni, bilmagan kamchiliklarimizni ulardan doimo so'raymiz. Bu narsa uchun bemorlarda oldida biz hijolatchilik bo'lmaydi. Bilmaydigan narsalarimizni so'raymiz albatta, kattalarimizdan, biladiganlardan kitob izlab, kattalardan maslahat so'rab, tajriba orttirishga harakat qilinadi. Omonulloh mana yoshligini bu yerga o'qidi, Allohga shukr. Bu bola Hindistongacha borib keldi Allohga shukr. Orqasida. Mana xudo xolasa Xitoy bilan mana bir joyga ham boraman xudo xolasa deb niyat qilyapti. Malakasini oshiryapti bular tinmay kitobini o'qishib. Jiyanlarini hammasini o'rgatyapti. Tabobatda ish ko'p. Giyobi zalali yo'q deb. Endi men nevaralarim orqasidan shu ishlarda davom etkisi xudo xolasa. Asosan qaysi kasalliklarni davolaysiz yoki umuman kasallik tanlamaysizmi?
Asosan bizde içki kasallik. Oshqozon, içek, jigar, o'tqopi, buyrak toshlari kasalliklari, o'pka kasalliklar, teri kasalliklar, shular bo'yicha ishlaymiz. Befarzandlik bo'yicha, bosh miya sohasi kasalliklar bo'yicha faoliyat olib boriladi. Inson o'simlik dunyosi boyliklardan ming yillar davomida turli xil kasalliklarni davolash va oldini olishda foydalangan. Hali tibbiyot rivojlanmagan zamonlarda ham odamlar kasallikka chalingan va tabiat inom etgan dorivor giyohlar bilan davolangan. Sadirdan ota bizani bobomiz bo'lardi. 97 ga kirib olamdan o'tgan bizning nabiralari, o'g'illari shu sohani yuritamiz. Hozirda haj safarida bo'lib, tog'amiz Omonulloh akam yo'qligi uchun biz tog'amiz bo'ladi, ular ham shu yerda bo'ladi. Demak, bu yerdagi asosiy mutaxassis tabib, bosh tabib Omonulloh akam. Ular bizning tog'amiz bo'ladi, xudo xolasa endi ular ham keladi. Biz shu immunni giyohlar asosiysi shu davolashi giyohlar bo'yicha davom ettiramiz. Sadirdan ota bobomiz bo'ladi. Biz shu giyohlar bo'yicha davolanishdi, shu giyohlarni terish, tutish, hammasini damlash, ichish, o'rgatish, hammasini shu bobomlar bo'yicha bobongizning yo'nalishi bo'yicha o'rganganmiz. Shu giyohlar bo'yicha davolanish aslida shu bizda bu misol giyohlarda ko'rinishi, endi buni shu bobomlarning retsepti bo'yicha tayyorlab, damlamalarda hammani shikoyatlari bo'yicha ichki kasalliklari, pochka, jigar, yurak shikoyatlari, insult, mastopatiyaga beriladigan dorilar, giyohlar shu bobomlarning retsepti bo'yicha tayyorlanadi. Mana shu dorivor giyohlarning xususiyatlari haqida aytib o'tsangiz, chaga degan giyohlarimiz bu ham qo'shimchalar bilan beriladi. Ko'proq mastopatiyalarga, mastitlarga, bezga, lipomalarga beriladi. Ko'proq badanda ish chiqib qoladigan bezlar, lipomalarga beriladi. Keyin mastopatiya, mastitgacha beriladi. Demak, bu giyoh O'zbekistonda o'smaydi? Bu ko'proq chet davlatdan keladigan narsa, chaga degan giyohimiz. Bular qo'shimchalar bilan beriladi. Qolgan giyohlar bilan ham shular bor. Endi chernikalarni ildizlari tana borga, endi hamma giyohlarni tanasini, ildizini, gulini bilgan holatda shu bobomlar retsepti bo'yicha hamma holatda ishlatiladi. Endi bu hozirgi yakka-yakka holati chernikani bu giyohi, bu chernika mevasi, bo'znoz, shu giyohlar. Kelgan bemorga tayyor giyohlarni mana shu tayyor dori vositalarini berib yuborasizlarmi yoki har biriga individual tarzda tayyorlab berasizlarmi? Uni biz deyarli yangi-yangi tayyorlanadi. Siroplar qat'iy tartibda ichish kerak demak, davo topish uchun. Ha, endi ixlos qilib, Allohdan shifo so'rab ichish kerak. Yaxshi ta'sirlar yaxshi bo'ladi. Sekin-sekin xudo xolasa yaxshi rezultatlar beryapti. Men Mallayev Xolmuhammad, qo'shni Qirg'iziston Respublikasi Arava rayoni, o'sha oblastdan keldim. Qo'lim yuyishib, mana tizzalarim og'rigan, keyin ko'zimda sal shabada bo'lsa yosh oqqani uchun shu kelinim cheridi. 8 oydan beri kelib davolanib ketardi shu yerdan. Tabobatni shu giyohlarni davolargan degani uchun men bugun shuni eshitib keldim. Kim 8 oydan beri davolanib ketdi? Kelinim. Keliningiz. Demak, ular shifo topishdimi? Ular shifo topishib, hozir Xudoga shukr, yana keladiganlar ko'p chiqyapti. Xohlasa ertaga yana. Demak, o'zingiz, ukangiz, keliningiz davo topganini, jiyanlaringizni ko'rib, haqiqiy isbotini ko'rganingizdan keyin xulos qildingiz. Xulos qildim, mana keldim bugun, kelib giyohlarni oldim, o'zimga kerakli narsalarni. Xudo xolasa ichib ko'ramiz. Sizning kasalligingizga nima deb tashxis qo'yildi? O'zi tashxis qo'yildimi? Tashxis menga qo'yildi. Hozir kelmayapti. U tuz asosiy ko'z yoshlanishiga, shularga qarshi giyohlardan menga dori berdi, hozir oldim shuni. Men bu yerga astma kasalimga shifo istab keldim. Kasallik qayerdan kelib chiqdi? Kasallik oldin men Polshada edim, oilam bilan, bolalarim bilan. U yerda bola baqib, xullas, ikkinchi farzandim dunyoga keltirganimdan keyin yo'tal boshlandi. Shu yo'talim orqasidan sizga dori-darmon mumkin emas deyishdi.
Aldın allergik rinit, mavsumi allergiya bilan davolanib yurardim. Şu bolaga ta'siri bor deb, kuchli dori qabul qilasiz deb, mumkin emas deydi. Shun bilan yo'talim kuchayib, astmaga nafasim qisib qoldi. Keyin oxiri allergologga boruvdim. Senga kuchli dori qilamiz, shu astma bo'lding o'zi dedi. Har doim aerozol ingalyatsiyada yurasan dedi. Demak, o'sha paytda tug'ruqdan keyingi holat, tug'ruqdan keyingi holat shunaqa bo'ldi. Keyin bolamni emizishdan chiqardim, lechenie qabul qildim. Shun bilan u yerda bir 4 oy yurdim. Keyin O'zbekistonga kelib, havo almashdim. Shuni natijasida yana nafasim qisib, qiylanishni boshladim. Ha, juda issiq paytga kelganimiz uchun allergologlarga, doktorlarga bordim. İçmagan dorim, qilmagan ukolim qolmadi. To'g'risi, gormonlar juda ko'p. Bir kunda 10 xil dori ichib tashladim. O'zim ham qo'rqib ketdim. Keyin menga tavsiya qilishdi, shu Sadriddin ota degan tabib bor, Ibn Sinoni ko'rsatmalariga asosan tabiiy giyohlar bilan davolaydi deydi. Oldin ishonmaganman bunaqa tabiblarga. Uyimizdagilar to'g'risi unaqa tabiblarga ishonishmaydi. Keyin yo'q, men endi Rashidga ham borib ko'rmasam bo'lmaydi. Hozir yoshman men. Etta kundan o'lib ketishni xohlamayman dedimda. Keyin keldim shu yerga, keluvdim. Xudoga shukr, shu damlamalar bilan 2 hafta mobaynida bir avjiga chiqdi, ichgan damlamalar qo'zg'algan. Shunaqa dedi o'zi, qo'rqmasdan ichasiz dedi, bir ko'tarib olib dedi. Keyin davolaydi dedi. Shu bir haftadan keyin, 2 haftada o'zi natijasini bildim. Mana 6 oydan beri xudoga shukr, nafasim qismayapti. Hatto oilamizdagilar grip bo'lib shamollashsa ham, menga uyqum yetdi, 1-2 chuchkiramanda, yana o'tib ketaveraman. Demak, hozirgi holatingiz xalos qiladli darajada yaxshi. Xudoga shukr, shular bor ekan, Allohga shukr, ming qatla shukr, shu bolalarimni kelajagini ko'raman ekan deb xursand bo'lib, hayotga qiziqish uyg'ondi. Hayotga qiziqish uyg'ondi. Yaşaşta devam etdiyapman. Allohga shukr. Umuman dori darmon, ingalyatsiyalar, hatto gormonlar ham qabul qilmay qo'ydim. Lekin damlama ichyapsiz. Damlama ichyapman. Shu giyohlardan tayyorlangan siroplardan ichyapman. Sabr qilib, parhezini qilib, shularni ichib tursangiz, shu qoningiz yuvilib, tozalanib, yaxshi bo'lasiz dedi. Demak, bir mavsum davolansam yaxshi bo'lar. Oz qoldi, maraga yetishimga oz qoldi. Men bularga albatta chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Bizdaqa yordamga muhtojlarga, bemalol bemorlarga qo'ldan kelgancha yordam qilishyapti. Alloh bularni siylasin. O'zingiz guvoh bo'lganingizdek, har qanday kasallikni davosi bor. Faqat ixlos bo'lsa bo'lgan. Bejiz ixlos xalos deb aytishmaydi. Dori darmonlarini tabiatdan o'rganing. Chunki inson izlayotgan narsani u allaqachon yaratib ulgurgan degan edi buyuk hakim Abu Ali ibn Sino. Faqatgina uni o'z me'yorida mutaxassis tavsiyasi bilan qabul qilsangiz bo'ladi.